Biz Buxara viloyat Shabrkan tumanida yaşaymiz. Shuruq avlunda. Shuruq avli bir eskidan 100 yıllar burun o'tib ketgan. Eskide biz endi Sharaxulbay o'sha yerda jasagan, o'sha yerda turgan deb aytiladi. O'sib o'tiramizda bu yerda Sharaxulbayning joyi u yerda Do'mbeshik deydi. Sharaxulbay endi o'tib ketgan boy, mali ko'p, narsasi ko'p. Sharaxul atı bilen bay bo'lib, itlerini atalaga qaynatib, itlerini atalaga altın qo'shib beradi ekan deb eshitganmiz. Kelешекте kelib Sayaz misal tuzilib, boshqa tuzilib, Sharaxulbayning mali jing'ilda savxozlığına tarqatilib belgen deb aytiladi. Spuyet punkut bo'lgan, mektep salingan, 8 yıllık mektep bo'lgan, avval 4 yıllık bo'lgan, avval uyinde barib o'qitgan uylarda muallimlar. Ondan keyin ulkan mektep salınıp, hozir endi 11 yıllık mektebimiz var ortamızda. 50'den artıq xo'jaligimiz var edi. Endi mustaqil bunday bo'lgandan keyin, ko'shuv qo'nu bo'lgandan keyin bir 17-18 xo'jaligimiz Qozog'istonga ko'chib ketdi. Qalganimiz jasab o'tiribmiz. Allohga shukr, yaxshi. Bit punktimiz var, balabaqsha var, mektep var, asfalt kelgan. Hozirgi ahvolimiz aslında o'zining sharva bilan shug'ullanadi. Sharvasi bor, qaysisining shirkatdan bor mol, o'zining jeki menshik 10-15-30 shekenesi var. O'rtamizda mektep deydi narsalar endi tirligi sharva. Bu yerda shirin suv, endi shuruq deb aytilgan. Shuruq degan aytilgan so'z shuruq tesik suv bor degan maqsadda aytilgan. Endi qudug'imiz ko'p, shashma suv ag'ib o'tiribdi 4 metr, 5 metrdan. Bari shirin suv, shirin suv. Ag'ib o'tir. Shuruq deb so'zini aytilgan. Bu yerda o'sha aynalamni uyning aynalasida 4-5 quduq bor. Berinde suv var. Su meselesi öte yaxşı. Havası tağdın havası, tağdan domalap gelip salkın, свежий hava öte yaxşı. Başka gaz yok, zavod yok, nesi yok, hiç kanda taza, tınç havası. Bir-birimin akıldığı, sizbizlik, silastık, ağızbaşılık var. Toy merekede, misali bir taziye-paziyada bari jinalıp gelip uyumdası palen kılıqılık, tüyün kılıqılık degen maksat menen aytevi birleşip jumus alıp barılады bärinde. Жақсы terlikleri, bir-birini uyumdasıp, siz bizden seylasız жақсы. Bireğinin toyu bolsa jumula barıp, sonun kızmetin kılıp, toyunu atkarıdı.